Kuz kelishi bilan yuzimiz qurib, yuzimizda mayda ajinlar chiqishni boshlaydi. Tabiiyki, tonalkamiz ham yaxshi yotmaydi. Buning asosiy yechimi nimada ekanligini bilasizmi? Buning sababi yuzimizga mos tushadigan to'g'ri baza tanlamasligimizda. Bugun sizlar bilan kuz mavsumiga mos tushadigan bazalar haqida gaplashamiz. Birinchisi, quruq yuzlilar uchun Embryolux bazasi. Bu yuzimizni chuqur namlaydi va kun davomida tonalkamiz tiniq bo'lib yotadi. Ikkinchisi, yog'li yuzlar uchun Klinik geli. Bu yuzimizdagi mayda ajinlarni yoyadi va poralarni yopib, yuzimizni kun davomida barxitli effekt berib turadi. Uchinchisi, hamma yuzlarga tushadigan hamyonbop, sifatli Shibata bazamiz. Bu bazamiz hamma qizlarga tavsiya qilaman, sababi umuman yuz tanlamaydi va tonalkamiz marmardek yotib, kun davomida o'zimizni uverib turamiz. Sizlarga foydali ma'lumotlar kerak bo'lsa, menga obuna bo'lishni unutmang.